Assalomu alaykum, hurmatli Farg'ona shahri, Farg'ona viloyatida yashovchi akalar. Agar chuqur qazish, transheya kovlash yo quduq kovlash xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, 90li 838 69 99 raqamiga va 93li 463 02 04 raqamiga qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Ishimiz sifatli, kafolat beramiz. Har tomonlama, har xil hajmlarda kovlashga bemalol qurbimiz yetadi. O'zimizda jamoa bor. Jamoada borib kovlab berib kelamiz. Arzon va sifatli. Agarda shunaqa bir ishlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Shu aytib o'tilgan telefon raqamlariga. Bundan tashqari boshqa turdagi qurilish ishlarida ham jamoalarimiz bor, bemalol borib xizmatlaringni qiladi. Faqat sizlardan shu qo'ng'iroq qilsanglaring, aloqaga chiqsanglaring, hamma narsa joy-joyida bo'ladi. Xizmatlaringni qilib qaytib kelamiz, akalar.